kattalangar, tog' yon bag'ridagi qadim qishloq. Ko'kni qishloqdan ziyoratchilar qadam arimaydi. Ko'plarni hayratga soluvchi siri, aniqrog'i jumbog'i bor. Otam qo'llariga turaydi, quloqlari bor edi, choponlari bor edi, Qur'on kitob bor edi. U kitobni ham yisha mullalar ham o'qilmagich edi. Qo'llariga surgan ziyorat qilay deb ko'zimni olib bir surtganman. Kattalangarliklar bir vaqtlar ko'zlariga surtgan muqaddas kitob Kattalangar Qur'oni nomini olgan. Bu o'ta qadim va noyob mushaf. Nodir Kalomu Sharifni Kattalangarga kim olib kelgandi? Qachon va qanday qilib? Nima uchun uning sahifalari hozirda har yerga tarqab ketdi? Kattalangar qanday qilib uni yo'qotdi? Muqaddas kitob Kattalangarga qaytarmikan? Kattalangar Qur'oni atrofidagi behisob savollarga javob izlab yo'lga chiqdik. Bir necha soat yo'l bosib, biz ko'zlagan maqsadimizga yaqinlashdik. Ko'zlagan maqsadimiz esa mana bu tog' orqasida. Asosiy manzilimiz asrlar mobaynida ulkan sirni o'z qalbida yashirib kelgan Kattalangar nomli kichikkina qishloq. Jurnalistik tadqiqotimizga sevimli telekanali rahbari Firdavs Abduxoliqov rahbarlik qildi. Yana bitta mana Hazrat Husayn bu yerda qabrlari bor degan ana xabar. Kattalangar Qur'oni sirlarini birgalikda o'rgandik. Versiyada mana shu 2ta, 3ta, 4ta versiya bo'lib qolyapti-da. Va nihoyat mana biz Langar ota qishlog'idamiz. Bu qishloqning ikki qadimiy ziyoratgohi, qadamjosi bor. Biri Langar ota maqbarasi. Uning nomi bilan bu qishloq yuritiladi va aytilishicha u bu qishloqqa asos solgan. Yana birisi esa mana bu qadimiy masjid. Langar ota bu masjidni qurishga farmon bergan vaqti aytishlaricha bir kunda qurib bitirishga muvaffaq bo'lgan ekanlar. Hazrati Langar ota jami masjidi deb nomlanadi. Bu masjid tarixiy manbalarga qaraganda 1448-yil qurilgan. Ya'ni 571 yillik tarixga ega. Qishloqning nomi Langar ota bu qishloqqa asos solgan 15-asrda yashab o'tgan Ishqiya tariqati shayxlaridan Muhammad Sodiqqa berilgan nisbatdir. Biz qishloqqa kelishimiz bilan yashovchilarni bu yerning jumbog'i haqida savolga tuta boshladik. Hujjatli film qilamiz, BBC bilan. Shu Kattalangar Qur'on haqida film, hujjatli film. Shu Kimon xalifalar davriga kiyik terisiga xattotlarga yozdirilgan ekan. Ana o'sha Qur'on payg'ambar zozalariga qolib, shu Langar otamizga saqlanib qolgan ekan. Katta langarliklarning aytishlaricha qadim va o'ta noyob Qur'on deyarli 6 asr avval Shayx Muhammad Sodiq bilan bu yerga kelgandan so'ng asrlar mobaynida aynan ana shu masjid va qator shayxlar dafn etilgan maqbarada saqlab kelingan. 19 asr oxirlarida esa katta qismini taxmin qilinishicha rus zobitlari Rossiyaga olib ketganlar va bu yerda qolgan qadim Qur'on sahifalari keyinchalik qishloq ahli orasida qo'lma-qo'l bo'lgan. Nima uchun? 1930-yillar mana qizillar, bolsheviklar butun Turkistonni bosib olgandan keyin xo'ja eshonlar zamondan qandaydir qo'rqishib, ular masjidni tark qilib Surxondaryo, Afg'oniston, Pokiston, Makkagacha ular ketib qolishgan bo'lganda, lekin bular masjidga saqlanib turgan Qur'onni ular olib ketishga jazm qila olmagan. Yo'llarga qarashdagi duch kelamizmi, amudaryolardan o'tishga deb bu kishiga saqlangan Qur'onni bizda Usta Abdulla degan temirchi do'kon ustamiz bo'lgan. Shu kishiga o'sha 9 uyli xo'ja eshonlar shu Usta Abdulla buvamizga qoldirib ketishgan. Masjidga qoldirmang. Bu kelib tekshirilgan paytlarga
olib ketib qolishi mumkin. Langar otaga saqlangan kitob bu kishiga saqlanib qolish kerak deb Usta Abdulla bobomizga berib ketishgan. Keyin Usta Abdulla bobomiz zamondan qo'rqib tekshiruvga odam kelib, uylarini tekshirib, qo'rqqanlaridan keyin bir hamsayalari befarzon Qulpin momani bir kulbasiga yashayotgan uyini tokchayiga jannalarga o'rab, shuvab tashlagan bo'lganlarda. Qishloq ahli uchun muqaddas kitob sahifalarini ko'z qorachig'idek asrash oson bo'lmagan. Ayniqsa, dinga qarshi ehtiroslar va siyosat kuchli bo'lgan sho'rolar davrida yomon ko'zdan va qo'llardan saqlash uchun ilk bor Qur'oni Karim sahifalari berilgan shaxs Abdulla ustaning taqdiri qanday kechdi? 24-25-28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 -
uzikaya qala. Bu bandıran manda da organ emas. Kildi de uydi tekshire boshladi. Tekshire boshlagandan keyin hamma joyda ko'rib hech narsa topa olmadim. Men ular kelishdan oldin eshitib qoldim-da, buğdayni ichini ochdim-da. Mana bu qo'lidagi buğday. Mana bu buğday. Ha, yerda buğday. Buğday saqlanadi, dashtdan olib kelib. Yotgan buğdaymi, yig'ib qo'yilgan? Ya, yig'ib qo'yilgan. Yig'ib qo'yilgan. Hamma o'ra bo'lganda, qishki g'amini qo'yilgan. Donni yig'ib qo'yib, o'shani ichini ochganda, buni qo'yib, ustini bekitdi. Nimani kelganda, ha, yana bir joyda turib, nimalari bilan, ishtiklari bilan o'yib qo'ydi. Lekin topolishdi. Ani bu qamoqqa buani so'rasa aytganki, men ustoman. Ustoshilik qilaman. Men hech narsadan xabarim yo'q. Dillashga kelsa ham, nima qilib beraman? Otigana ham qo'rqaman. Bosma chiqishga ham qo'rqaman. Men bilmayman deb turib. Turib olgandan keyin bir kunda uyga olib kelgan birinchi martasi bug'doy ichiga yashirib, ikkinchi martasi ishidan kirib kelib qo'yan pillar, ammam uydan ko'ribdi. Ko'rib qo'yanda nima qilishimni bilmay, archani bujasini ishlatilyapti, olovdi. Shu buja bir chakka turib, buja shuni ishlab tutyapti, ishtimay yo'q, ishtimay yo'q deb turib o'zim. Arqamga turibdi, lekin hamma joyni ko'rdi-yu, men arqamni ko'rdim. Shuhrat ota muqaddas Qur'onni yashirishda qishloq ahli tutgan yo'llarni ko'rsatish uchun bizni tog' yon bag'riga boshlab bordi. Qorong'i tushgandan keyin birov ko'rmagan holda kelib uyga o'tirdi. Chunki birov olib ketishi mumkin edi. Birinchi kelib o'zim joy sher bu. Qarayla. Ularga ustoz bilan berilgandan keyin bu kishi uyga olib borsa, uydagilar tekshiradi. Majbur bo'lganki, olib kelib mashinaga tikdi. Usta Abdullo qadim Qur'on tufayli boshi uzra tobora yig'ilib kelayotgan qora bulutlarni sezgandek bir kuni Qur'on sahifalarini qo'shnisi Qulpin momoga olib chiqib beradi. Hozir aytib berganlardek biz Qulpin momo yaqinlari bilan ham suhbatlashdik. Otamning xolalari mana shu yerda Qulpin momanikka mana shu tayaga olib kelib berishgan. Nima deyishgan olib kelganman? Olib kelib, sizga omonat bu. Faqat shu olmayman, menga kerak emas. Men avom momo bo'lsam, bir befarzand momo bo'lsam, menga hech qanday hech narsa kerak emas. Men bu narsaga olishga qiziqchilik joyi yo'q. Yo'q deb ko'nmaydi momo. Nima uchun? Yo'q, kerak emas. Udda qila olmayman. Men buni men bu narsani udda qila olmayman. Bunga tegingan odam unday bo'ladi, bunday bo'ladi deb keyin majbur bo'lgan ha degan Mama degan ertalab degan men agar shahid bo'lmasam degan. Kelib o'zim olaman de. Agar shahid bo'lsam, bu sizga omonat degan. Mana shu yerda bo'lgan. Usta Abdullohning ko'ngli sezgan fojia bir oydan so'ng yuz berdi. Undan Qur'on sahifalarini qayerga yashirgani haqida ma'lumot ola olmagan KGB zobitlari uni shundoqqina uyining yaqinidagi tepalikda otib tashlashdi. Abdullo ustaning o'g'li 96 yoshli Yoqub bobo hanuz otasining qo'lida bo'lgan muqaddas kalomi karim xotiralari bilan yashardi. Sog' bo'lganlarni Alloh rahmatiga. Endi otajon, siz o'zingiz eslaganlaringizni aytib bering. Shu uylaringizda o'sha Qur'oni Karim xirqa qayerda turardi? Siz uni ko'rarmidingiz? Otangiz uni qanday saqlagandilar? Shu eslaganlaringizni aytib bering. Men o'sha
Orsanlı bollarına 5 yaşta mı, 4 yaşta bugün mü? Onu kollarına sürgen, ziyaret kalaydı, gözümü alıp bir sürgen mi? Sürgen mi? Ana okumaydı yine, başladan kura, kariye kulbun mamanı kolge bireylik. Kulbun mama asıraydı de. Kulbun mamanı kolge verdi. Kulbun mama pirgen odama ziyaret kıldılar. Kuzunu süsleyip, sünce sünce yine geçti. Biraz kolge, tümar kolge bile. Tümar kıylasırlar. Kuzlarına her gün sünce yurasırlar. Her gün sünce yurasırlar diye. Hayal, müşkül olsan, etsin. Hemme sağ basın, selamat basın, cümle-i müminin köş kanalıca esrasın, kıyım oray arvahları kullin, kullin. Qishloq ahli esa hozirda buzib tashlangan Qulpun momoning uyidagi Qur'on sahifalari saqlangan yerni hanuz xotirlaydilar. Mana xuddi mana sher, taxminan mana sher do'zayli yog'ochlarim turibdi. Mana bu yerga tog'cha bo'lgan. Tog'cha bo'lganda mana bu yerga berdi buzalmaymiz ham bizlar mana sher o'ziga bo'lgan bu tomoniga mana bu yerga ana o'tirgan. Mana bo'shaqada ana ular turibdi. Ey tog'chaning ana ular. Eski ana ular, tarixiy ana ular, haqiqiy bo'lgan ana ular turibdi-da. Bo'lmasa bular buzib olib tekislab ana qilsa bo'ladik. Otam xudo rahmatiga xolalari aytgan endi men sizga topshirdim. Otamga topshirganlar. Qur'on sahifalarini uyida saqlagan oxirgi inson To'xta bobo Rajabovdir. To'xta bobo aks etgan mana bu noyob tasvirlarni bizga uning oila a'zolari taqdim etishdi. 1983 yili uzoq urinishlardan so'ng KGB aynan To'xta boboning uyidan yaqinlariga zug'um o'tkazish popsasi bilan Qur'on sahifalarini olib ketishga muvaffaq bo'ladilar. To'xta boboning qizi Bibi Sora opa dasturxon ustida o'sha kunlarni xotirladi. Keling, o'ting. Rahmat, o'zingiz tuzib qo'ydingiz. 83-yil. Qanday yuz berdi bu hodisa? Bu hodisaga 1-2 ta odam keldi. Otam yo'q edilar, onam bo'lganlar, keyin shu kishini olib ketamiz dedi. Keyin biz aytdik, otam qamoqchiga bir akam turadi, shunga ketganlar, akam otam yo'q. Onam bodirlar, keyin onam shunday deyvergandan keyin hay o'sha kecha otam keldilar, ular o'sha kecha amakimnikiga yotishdi. KGB zobitlari amakingiznikiga qaytib ketmasdan birovni uyiga kirib yotdi. O'sha otamni akalarining o'g'illarinikiga yotdi ular o'sha kecha. Keyin yotib ertasi kuni otam kelganlar, sizni qo'rqitgan otammi? O'g'li ukam voyankomatga ishlaydi, shu o'g'lingizni qamaymiz. Tavob bersangiz berdiz, bunday qilamiz, unday qilamiz, juda yomon qo'rqitgan. Otangizni? Otamni. Sizni uylarga kelib shunday qo'rqitishdimi? Uyimizga, otamlarni uyiga bordi-da, endi biz pullar uyimiz tushgan, men borib qoldim o'sha yerga berdi. Keyin onam aytdilar, bitta o'g'limni qamasan qama, unday narsa yo'q deb, ana qillaladi, endi olib qolish anovsiga bo'lib. Keyin otam bechara qo'rqishlaridan berganlar-da. O'zlari o'z qo'llari bilan olib chiqib berdi. O'z qo'llari bilan berdi. Qishloq ahli To'xta boboning uyidan Qur'onning necha sahifasi olib ketilganligini aniq bilmaydi. Lekin 12 sahifasi qaysidir sabablar bilan 90-yillarda qishloqdagi masjidda qayta paydo bo'ladi. Qanday qilib, nima sababdan? Bu ham noma'lum. Qishloqliklar bizga Buxoro amiri Muzaffarxon tomonidan qadim Qur'on mushafini saqlash uchun maxsus yasalgan sandiqni ko'rsatishdi. Katta langar Qur'onining 12 sahifasi yaqinlargacha ana shu sandiq ichida ham saqlangan. Lekin bu ham uzoqqa cho'zilmadi. 2000-yillar boshlarida qishloqda qolayotgan oxirgi 12 sahifani O'zbekiston musulmonlar idorasi qaramog'iga olib ketishga qaror qilinadi. Katta langarliklar uchun bu gal ham qadim sahifalarni qo'ldan berish xushnud hodisa emasdi. Hokimiyatdan odam keldida, majlis qildida bir Qur'onni toshkinga olib ketamiz. So'ra to'ychi bo'lib qarshilik qildi bu kishi bilan.
Bu dedi, bizardı dedi. Nimamız bu dedi. Yodgarım nimamız dedi. Sonra şimdi keldi de Toychi bu hanım bana şimdi kuşağına aldı. Kulaklarına bir nima dedi. Bize işitmedi. Maçtı içine. Kuşağlarda sonra Kur'an'ı nimaga olib ketdi. İdaraga olib ketdi. Nima dedi sizga Toychi bobo quloqingizga? Bu odam Abdurrazzoq Yunusov aytdi, bova dedi, men hajdan kelganim, yangin bir hafta bo'ldi, o'rnidan bir turing, bir quchoqlashib ko'rishay dedi. Ko'rishda keyin meni quchoqlashib ko'rishib, prezident devoniy bor qarshimayin dedi. Hamma aytdi, meni bizning bu qarshi degan emas bu. Bu qarshi degan bo'lsa, faqat xalq nomidan men shuni talab qildim men faqat. Aytdim, katta bu, endi bu Langarada ma'lum savdo shayx kelgan kep qolganlariga necha asr bo'lgan bo'lsa ham shu asrlar davriga shu kitoblar bizni qo'limizga langar xalqini qo'liga bo'lgan langar xalqi shu ko'z qarachig'iday o'zini banasini beshikka belaganday qaragan bo'lsa qarab kelganmiz shu prezident devoniga xalq nomidan el nomidan namozxon nomidan bir talabnoma iltimosnoma yozsak nima bo'ladi keyin lozim topsa talabimizni lozim topsa qoldirsa lozim topmasa so'g'in olib ketsa qanday bo'lar ekan dedim men prezident devoni qaror chiqar ekanda olib ketishga olib ketishga qaror chiqardi devonga qarorga qaramma qarshi chiqmaydi deb qulog'imga aytdilar ham qishloq ahli va ham olimlar bu Qur'oni Karim nusxasi katta langarga taxminan 15-chi asrda olib kelinganligini aytadilar mashhur Usmon Qur'onlaridan ham qadimiyroq ekanligi taxmin qilinayotgan bu mushaf katta langarga olib kelinishidan avval qayerda bo'lgan? Bu yo'ldagi izlanishlarimiz bizni katta langardan 200 chaqirimcha uzoqlikda bo'lgan Ostona buva qishlog'iga olib keldi. Katta langar Qur'onini mana bu qishloqda qanday kirib kelganligi bizga noma'lum, lekin Fransiya muzeylarida saqlanayotgan qo'lyozmani Rossiya manbashunos olimi Podborenkoning ma'lumotlariga ko'ra, o'sha katta langar Qur'oni mana shu qishloqda saqlangan, chunki Shayx Xudoyqulov Ishqiy bu yerga olib kelgan 1472-yilga kelib, bu qishloqda vabo kasalligi tarqaladi va vabo kasalligi tarqalgandan so'ngra bu kitobni va ulkan merosni saqlash uchun o'zini o'g'illari bo'lmish Abul Hasan Ishqiyga topshirib, xirqa va kitobni topshirib, o'sha Qashqadaryodagi hozir joylashgan Qamashi tumanidagi kattalangar maskaniga borib qolishga sababchi bo'ladi. Buni biz nima uchun aytib o'tishimiz mumkin? Chunki xirqani Shayx Xudoyqulga yetib kelishi va bu yerda kimlar orqali payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan kimlar orqali o'sha Shayx Xudoyqulga yetib kelishi to'g'risida aniq eski qo'lyozma mavjud bo'lib, bu qo'lyozma 1905-yilda oxirgi marta Shayx Muhammad Sodiq hazratlarini avlodlaridan bir tarafdan yozib qoldirilgan va hozirgi kunda Beruniy nomidagi o'sha Toshkentdagi Sharqshunoslik institutida saqlanadi. Bu tarjima qilingan paytda mana shu xirqa haqida to'liq ma'lumotga egamiz. Lekin Qur'onni haqida kirib kelishi ma'lumot yo'q, lekin xirqa bor joyda Qur'on bor bo'lganligi va ikkalasini ham Qamashidagi katta langar Qur'onni haqida tadqiqotlarda ikkalasi birga bo'lganligini hisobga oladigan bo'lsak, demak, bu shu yerda bo'lgan, mana bu masjidda saqlangan, masjidni oldingi taraflarida bu yer katta ishqiya maktab bo'lganligi uchun xonaqoqlar mavjud edi, hozirda faqat o'rinlari qolgan va mana shu yerda saqlanib, bu yerdan Qamashiga borib qolgan degan xulosadamiz va manbalarda bor. Ostona buvaliklar qadim muqaddas kitob bir vaqtlar saqlangan 8 asr avval qurilgan tarixiy masjidning hozirda xarobaga aylangandan juda afsusdalar. Bu masjidni ta'mirlash yo'lida zudlik bilan chora ko'rilmasa, bu kabi noyob ziyoratgoh yo'qotilishidan xavotirdalar. Tadqiqotlarimizni Toshkentda davom ettirdik. O'ta nodir katta langar Qur'oni o'tgan asrning 90-yillarida olimlar nazariga tushib, tadqiqotchilar e'tiborini o'ziga qarata boshlaydi. Uni qayta kashf qilgan ilk tadqiqotchilardan biri Aftondil Erkinov edi. 1997-yili arxeografik ekspeditsiyaga chiqdik va ayni paytda qanday qilib qo'lyozmalarni qidiramiz endi bu yoqqa deb o'ylab qoldik. Chunki odamlardan borib so'rashingiz mumkin, qo'lyozmangiz bormi, biz ko'rmoqchimiz, ota bobongizdan qo'lyozma qolganmi, kutubxona qolganmi deb so'rashingiz mumkin. Lekin hamma ham ha deb javob bermaydi. Chunki garchi 1997-yil O'zbekiston mustaqilligi davriga to'g'ri kelsa ham,
50 yillarda uyida qo'lyozma saqlaganligi uchun, uyida eski o'zbek yozuvidagi, arab yozuvidagi qo'lyozmani saqlaganligi uchun juda ko'p odamlar jabrlangan, qamalgan, bu qo'lyozmalarni yoqishgan, odamlar yashirib yerlarga ko'mib qo'yishgan. O'sha qo'rquvni inertsiyasi baribir hali bor edi. Shuning uchun odamlar bizga borib so'raganimizda, surishtirganimizda hamma ma'lumotni aytishmadi. Nima qilishni bilmadik. Keyin televizorga chiqdik. Biz so'rganimizdan keyin qayerda qo'lyozma bor, qayerda nima bor bizga aytishga boshlashdi. Katta Langar qishlog'ida qo'lyozma borligini, Qur'on borligini aytdilar. Endi gapni rosti, masalan, o'sha paytda men 33 yoshda edim. Biz arxeografik ekspeditsiyaga chiqqan bo'lsak ham, hali qo'lyozmani kutubxonadagi o'rni, odamlar qo'lda saqlanganda qanaqa bo'ladi, ahamiyati, qimmati yaxshi tushunmasdik. Endi o'sha xonada o'tirib ilmiy ish qilganingizdan keyin bu tomonlarni bilmaysizda. Ularning gaplariga ishondingizmi? O'sha yerda tarixiy Qur'on borligiga ishondingizmi dastlab? Bilasizmi, hamma gap shundaki, birinchidan u kishi qo'lyozmalarni ko'rsatdi, albatta ishonasiz. Bir qiziq narsa chiqib qolar. Ham sayr sayohat, ham yangi joylarni ko'rib, bu juda bir chekkadagi qishloqqa borib, o'sha yerlarni tomosha qilib, ayni paytda qo'lyozmalarni ko'rish bizga qiziq bo'ldi. Boshqa tomoni, biz o'sha ekspeditsiyaning a'zolaridan, men yuqorida aytdim, tarix fanlar doktori Shodmon Vaqidov bor edi ekspeditsiyada. U aytdiki, meni onam aytardilar, mana shu Qashqadaryoda bitta g'orda bir odam Qur'onni quchoqlab yotar ekan. Bir ustiga to'n kiygan ekan. Shunaqa bir afsona bor. Shu g'orda yashar ekan, Qur'onni doim quchoqlab yurar ekan dirdilar. Balki bu o'shadir, dedi. Qisqasi, biz haligi qishloqqa bordik. Masjidga kirdik. Keyin o'sha qabristonga o'tdik. Bu qabriston o'rtasidagi maqbara bor ekan. Va shu yerda mana shu Qur'on borligini borib turib mahalliy o'sha imomga aytilganda, imom haligi siz ham ko'rgan yog'och sandirdan Qur'onni olib bizga ko'rsatdi. Masalan, biz kitoblarda o'qiganmiz pergament degan narsani, ya'ni kiyik terisi. Biz ham qaradik, bu qattiqroq qog'ozga o'xshamaydi va biroz hayron bo'ldik, chunki bu kitoblardan o'qib yurgan narsa o'zini aslini ko'rish boshqa narsa. Aslini biz ko'rmaganmiz, faqat kitobdan bilamiz. Va hammamiz hayron qoldikki, birinchi marta bizga kiyik terisidan qilingan kitob va ayni paytda Qur'on kitobini ko'rish, uni ushlash, shuni qo'lda ko'rib sezish baxti musharraf bo'ldi. Shundan so'ng bu qadim qo'lyozma haqida olimlar bir-birlarini xabardor qilib o'rganishga kirishadilar. Biz Sankt-Peterburg shahrida Firdavs Abduxoliqovning qadrdon do'sti, Kattalangar Qur'oni usida keng qamrovli tadqiqot o'tkazgan olim Yefim Rizvan bilan uchrashdik. Professor Rizvanga ko'ra, qadim Qur'on qo'lyozmasi O'zbekistonga Arab yarim orolidan yo'l olib, Eron va Afg'oniston orqali arab qabilalari bilan birga kirib kelgan. Благодаря целому ряду косвенных qator bilvosita manbalar orqali Katta Langar Qur'onining O'zbekiston hududiga kelib qolish yo'li va uni kim yaratgani aniqlangan. Bu Qur'on nusxasi ilk qo'llarda bo'lgan insonlar Arabiston yarim oroli janubidan bo'lishgan. Deylik, Omandan. Men O'zbekistondagi arablar yashovchi Jinov qishlog'ida tadqiqot olib borgan vaqtim menga bir qadimiy gilamni sovg'a qilishgan edi. Keyin Sankt-Peterburgga qaytganimdan so'ng bir ko'rgazmada bu gilamni namoyishga qo'ydim. Shunda gilam qayerdan kelganligidan mutlaqo bexabar bo'lgan gilamlar tarixi bo'yicha bir mutaxassis unga ko'zi tushib, qarang, bu yerdagi naqshlar ushbu gilam sohiblari avval Arabiston yarim orolidan, keyin Iroq, Eron, keyin Afg'oniston orqali O'zbekiston hududiga kelgan ekanlar deb aytib qoldi. Men undan buni qayerdan bilyapsiz deb so'rasam, odamlar o'z gilamlarida mahalliy naqshlarni aks ettiradilar. Joydan joyga ko'chgan vaqtlari avvalgi mahalliy naqshlarni ham saqlab qolib, kelgusi yashash yerlaridagi naqshlarni ham o'zlashtirib, gilamlarda aks ettirishadi deb javob berdi. Assalomu alaykum xolajon, yaxshimisiz, tuzukmisiz? Biz professor Rizvan tilga olgan arablar yashovchi Jeyno qishlog'iga ham bordik. Juda go'zal hovlingiz bor ekan. Mana bu
yuzingizdagi sirg'a yoki taqinchoqni nomi nima? Natti. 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 Shu qishloqdagi hamma ayollar shunday taqinchoq taqishadimi? Ayollar avval taqgan, hozir taqmaydi. Bu taqinchoqni faqat sizning qishloqda taqishadimi? Faqat bizdan qishloqqa taqishadi, Jenovda. Kelib chiqish tarixini bilasizmi? Yo, kelib chiqish tarixini bilmasam endi. O'rab tayyorlab olamiz deysiz. Katta langar Qur'oni tarixiga bir ma'noda yorug'lik kiritayotgani aytilayotgan gilam to'quvchilari bilan ham muloqot qildik. Nima qilib, arastam tutib beradi, u naqsh bo'lib bora beradi. Uni hamma ham bilmaydi. Sankt-Peterburg gilam shunasilar, o'sha gilamga qarab naqshlarini ko'rib aytishgan ekan. Naqshlari mana bu qismi Arabiston yarim orolining janubidan, mana bunisi Erondan, mana bunisi Afg'onistondan deb aytgan ekanda. Lekin sizlarga bu ma'lum emas, qaysi qismi u yoqdan kelgan, qaysi qismi Arabistondan, qaysi bizda ma'lum emas. Bilamiz, chala. Jenoliklar o'z arab madaniy meroslarini ne qadar saqlab qolishga urinayotganliklarini bizlarga namoyish qilishdi. Ammo biz ularning xotiralarida katta langar Qur'oni haqida ma'lumotlarni topa olmadik. Rossiyalik olim professor Rizvan esa katta langar Qur'onining kelib chiqishi haqida yana taxminlarni ilgari suradi. Значит, реально этот Коран создавался в районе Медины. Bu Qur'oni Karim nusxasi Madina atroflarida yozilgan. Usmon xalifaligi davrida ichki urushlar avj olib, Qur'oni Karimning qator variantlari mavjud bo'lgan. Ana shunday vaziyatda qo'li baland kelgan bironta guruh o'z variantini haqiqiy deya taqdim qilish xavfi bor edi. Shunda yagona to'g'ri Qur'onni yaratib, turli hududlarga jo'natish g'oyasi paydo bo'ladi. Bu Qur'on ana shu jarayonning tarkibiy qismi sifatida yaratilgani ehtimoli katta. Keyinchalik Qur'onni buyuk ipak yo'li bo'ylab olib ketishgan. 15-asrda qo'llarida Qur'on mushafi bo'lgan qabila Afg'oniston hududidan hozirgi O'zbekistonning Qarshi shahri yaqiniga ko'chib kelganlar. Ya'ni ular yangi yerga kelishgan. Bu yangi joyda esa ularga qo'llov kerak bo'lgan. Ana shu kabi qo'llovni faqatgina mahalliy diniy obro'li shaxslar ta'minlashlari mumkin edi. Shunday obro'li diniy shaxslar bu hududlarda yashagan ishqiya shayxlari bo'lishgan. Arablar Qur'on nusxasini ularga ana shu qo'llov evaziga topshiradilar. Это был шейх Ишкия. Они ему передают копию этого Корана. Katta langar Qur'onining O'zbekiston hududiga qanday qilib kelib qolganligini aniqlash harakatidan tashqari o'ngimizda bu muqaddas kitobning sahifalari bugungi kunda qayerda ekanligini o'rganish maqsadi ham bor edi. Shu kunlarda katta langar Qur'onining rus zobitlari olib ketgan 81 sahifasi Sankt-Peterburgdagi Sharq qo'lyozmalari institutida saqlanayotgani ma'lum. Qadim kufi yozuvida teridan ishlangan pergamentga ajoyib bir yo'lda yozilgan betakror Qur'onning 81 sahifasi bizning tadqiqot markazimiz zaxirasidagi eng noyob durdonalardan biridir. Biz Usmon Qur'oni mushafi deb ataydigan bu sahifalarning institutimizga kelib qolish tarixini olim Ignatiy Krachkovskiy batafsil yozib qoldirgan. Unga ko'ra 1936-yil kuzida uning oldiga bir notanish ayol kelib, teriga yozilgan o'ta noyob qadim Qur'on sahifalarini sotuvga taklif qiladi. Krachkovskiyga ko'ra, ayol juda ehtiyotkor, bir nimadan qo'rqqandek edi. Va Qur'on sahifalari qo'lga qayerdan kelib qolganligini aytmagan. Turli vajlar keltirgan. Krachkovskiy mayli keltiringchi degandan so'ng bir necha kundan keyin bu ayol Qur'on sahifalari bilan birga yana qator kitoblarni olib keladi. Ana shu kitoblarda Krachkovskiy I va N harflari muhr sifatida bosilganligini ko'rib qoladi. Va u ayoldan bu asarlar Ireney Nofel kutubxonasidanmi deb so'raydi. Ayol qo'rqib ketadi. Ireney Nofel kelib chiqishi livanlik bo'lgan Rossiyada arab tili o'qituvchisi va noyob kitoblar to'plovchisi edi. Ko'rinishicha uning avlodlari o'limidan keyin kutubxonasidagi asarlarni sota boshlashgan. Ayol pulni oladi-yu g'oyib bo'ladi.
O'shandan beri qadim Qur'onning 81 sahifasi kutubxonamiz maxsus bo'limida saqlanib kelmoqda. Katta langar Qur'oni sahifalari, shuningdek Buxorodagi Qur'on muzeyida bir sahifasi bor. Amir Abdulahadxon tomonidan endi so'nggi Amir Olimxonning otalari hisoblanadi. Mana shu inson hukmdor langar Qur'onni Buxoro hududiga olib kelgan, ya'niki 1901-yilda aynan kitobni muqovasida bu haqida bitib qoldirilgan 1901-yilda unga Buxoro uslubida qirmizi muqovada alohida muqova qilingan. Faqat uni bizgacha bir varog'i yetib kelgan. Ya'niki o'sha varoq muqaddas ashyo sifatida amirlik davrida yo'q, alohida qo'riqlanib, unga alohida muqova qilingani amirlik vaqtida mana shu biz turgan masjidni o'zining mehrobida, mana bu tomonda mehrob joylashgan, mana shu mehrobni markazida ushbu langar Qur'oni o'rin olgan bo'lgan. To'liq ravishdami? To'liq holda? Yo'q, yo'q, faqat bir varog'i uning. O'sha vaqtda amirlar qadim Qur'on butkulligi haqida qayg'urganmikanlar? Bu savol ham hozircha ochiq qolmoqda. Bundan tashqari, katta langar Qur'onining ikki sahifasi Ibn Sino nomidagi Buxoro viloyat kutubxonasida ham bor ekan. Bu 8-chi asrda Kitirsa ko'chirilgan langar Qur'onni bo'lib ikki varaqdan iborat, lekin hozirgacha biz ma'lumotga ega emasmiz, qayerdan kelib qolgani. Va nihoyat izlanishlarimiz markazida bo'lgan Qur'onning 2003-yili bevosita katta langardan olib kelingan oxirgi 12 sahifasi O'zbekiston musulmonlari diniy boshqarmasida saqlanmoqda. 8-chi asrga oid bo'lgani uchun o'ziga xos zamon vaqt sinovlariga duch kelgan saqlanishida har doim ham buni to'g'ri saqlanishga rioya qilish olmagan, bizaga shu qo'limizga shu vaqtgacha olib kelib yetkazib berishganligini o'zi bu juda ham katta baxt. Mana endi hozirgi kunda mana 2000-yildan boshlab musulmonlar idorasida saqlanib kelinadi. Endi hozirgi umumiy holatiga keladigan bo'lsak, holati qoniqarli bo'lishiga qaramasdan bunga mutaxassis yondashuvi va ta'mirlash talab qilinadi. Buni nimadan bilamiz? Bu sahifalari o'zini mana biroz mayilligini yo'qotgan, lekin mana chetlari hamma joylari matn haligacha saqlanib turibdi. Langarni doimiy ko'rgazmaga qo'yish mumkin emas, chunki doimiy quyosh nuri ta'sir qiladi bunga. Shuning uchun biz endi buni mulyaj nusxasini, ya'ni o'sha ko'rgazmalar uchun qilinadigan nusxasini tayyorlash jarayoni boshlangan, ya'ni mutaxassislar bilan muzokaralar olib borilyapti va ikkinchisi hozirgi qilinmoqchi bo'lgan ishlar bu bunga sarkofag, ya'ni maxsus qutilar saqlash namligi va yorug'ligini to'g'ri ta'minlaydigan, mana biz Usmon mushafini saqlaganga o'xshagan holatni langar uchun ham tayyorlab shuni harakatidamiz hozir. Mana masalan chap tomondagi pergamentni rangi bilan o'ng tomondagi pergamentni rangi farq qilishi ko'zga tashlanyapti. Bunga nima sabab? Tabii buni farqli bo'lishi kerak, chunki mana biz ko'z oldimizga keltiraylik, oshlanmagan kiyik terisi bir tomoni silliq bo'ladi, ya'ni go'shtga birikkan tomoni silliq va ustida tuklari qoplangan. Qaysi varog'ida biz shu xiralini va rangidagi och rangi ko'radigan bo'lsak, bu tukli tarafi hisoblanadi. Yaltirab turgan tarafi aynan terining ichki tarafi hisoblanadi. Shuning uchun siyohlari ham ancha yaxshi bir go'yoki yog' bilan ta'minlab turgandek. Majozan aytadigan bo'lsak, bu siyohlarini to'q yaxshi ko'rinishini bir boyisi shunda. Bu ustki tarafi bo'lgani uchun yog'ni ko'p, terini siyohni ko'proq shim bo'lgan va natijada o'sha quruqlik hosil bo'lgan. Biz suhbatlashgan mutaxassis 8-chi asrga taalluqli qadim Qur'on sahifalarining bizga qadar yetib kelishining o'zi bir mo'jiza ekanligini ham aytdi. Bu mo'jizani katta langarliklarga bir ma'noda qaytarish ilinjida muborak Ramazon hayiti arafasida u yerga yana safar qildik.
mana shu tarzda faksimilini chiqartirdik biz. Faksimilini kopiyalarini chiqartirdik. Shuni 3 marta borib keldik. 3 marta borib mana endi 4-chi marta. Lekin biz olib kelgan nusxalar qishloq ahli uchun asl mushaf o'rnini bosmayotgani ayondek edi. Varaqlar endi asl nusxasimi? Asl nusxalarni biz kopiyasini qildik. Biz shu Sankt-Peterburgdagi Sharq qo'lyozmalari institutida juda avaylab saqlanayotgan asl nusxalarni ko'rdik. Ularni hammasini olib chiqishdi. Alohida konvertga solishgan ekan. Har birini ustiga himoya qiluvchi qog'oz yopishtirilgan ekan. Uning ustidan yostiqchalar qilingan ekan. Har shu 81 sahifani juda avaylab saqlashayotgan ekan ular. Qur'oni Karimni payg'ambarimizdan bu kitob bizniki bo'lsa nima Sankt-Peterburg bermaydimi bizga? Asl nusxasini. Endi bu alohida masala. Birinchi mana qadamimiz mana shu 81 betni biz mana chiroyli faksimili shaklida mana sizlarga qaytarib beryapmiz. Tamirchidan patir. Bilmaymiz qayerda ekanligini. Shuning uchun mana sizlarga murojaat qilyapmiz. Tele tomoshabinlarimizga murojaat qilyapmizki mana shu bizga topishimiz kerak. Kechirasiz mana shu xalq langardan biz desak langardan sizib qo'yaydi. Mana buvalar ham biladi, kelayotganlar ham. Endi bir langar deganda langarni xalqi shu odamlarning gapi ham, ularga bo'lgan mehri oqibati ham kundan-kun boshqacha bo'lyapti. Munosabati boshqacha bo'lyapti. Munosabati. Mana shu kitob orqali. Katta langar Qur'oni sahifalari nusxalarining qishloqqa qaytishini qarshilash uchun kelganlar orasida Bibi Sora opa kabi katta langarliklarni ko'rishni urinishlarimizning samarasi belgisi sifatida ko'rdik. Izlanishlarimiz natijasida shunday xulosaga keldikki, katta langar qadim Qur'oni jumbog'i biz tasavvur qilganimizdan ham ko'ra anchayin murakkab va ko'p qirrali jumbog' ekan. Eng nomdor din markazlari erisha olmagan o'ta noyob mushafga ega bo'lishdek sharafga muyassar bo'lgan qishloq siri hanuz sirligicha qolmoqda. Ulardan eng kattasi bu qadim Qur'onning biz topa olmagan yana 100 ga yaqin sahifasi qayerda ekanligi haqida.